Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Biz yangilanayotgan konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgarishlarning mazmuni va aynan sizning talablaringizdan kelib chiqqan holda tub mohiyatiga bag'ishlangan tahliliy ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Bizning bugungi ko'rsatuvimizdagi asosiy mavzu millatimizni to'liqlikka taqdirini hal qiladigan, jamiyatda aslida eng oliy maqomga ega bo'ladigan, eng hurmatli bo'lishi lozim bo'lgan hurmatli ustozlarimiz va o'qituvchilarimizni mavqeini mustahkamlashga doir kiritilayotgan o'zgarishlar. Marhamat. Şu ustozga bo'lgan munosabatini hayotini so'nggi onlarida vasiyat sifatida aytib ketgan. Mening boshim ustozimning oyoqlariga tegib yotsa. Ana. Bo'lmasa u Amir Temur xilxonasida faqat Temuriy va Temur bobomiz va Temuriy zodalar turish kerak edi. Hatto ayollari ham yo'q yerda. Ular ham boshqa sal narida qabristonlarda. Endi Said Muhammad Said Baraka ustoz o Temuriylarga qarindoshligi haqida ma'lumot yo'q, lekin eng tepada ustozni o'sha haliga qabri turibdi. Undan keyin Amir Temur bobomiz, endi u yerda bizga tushuntiruvchilar, mening boshim ustozimning oyoqlariga tegib yotsa, nega? Meni Amir Temur qilgan Sohib Qur'on degan bir katta haliga elning e'tirofiga sazovor qilgan va mana shu oqillik, donolik bilan, adolat bilan shunday bir turon davlatini tashkil etib, xalqni asrlar, ming yillar osha qalbida qoladigan siymoga aylantirgan zot ulug' ustozimdir degan bir juda bir ulug' hikmat yotibdi bunda. Demak, biz ustozga hurmatni buyuk bobokalonlarimizdan o'rganishimiz kerak. To'g'rimi ustoz? Marhamat. Haqiqatdan Konstitutsiyaga o'qituvchi bilan bog'liq moddani kiritilganligi biz o'qituvchilarni qadr-qimmatimiz, sha'nimiz, obro'yimizni oshirish uchun qo'yilgan ilk qadam deb o'ylayman. Chunki ta'lim sifatini pasayishi, orqaga ketishi o'qituvchi mehnatini qadrsizlanishi bilan bevosita bog'liq. Mustaqillikni dastlabki yillarida o'qituvchi obro'si, nufuzi ancha pasayib ketdi. Hatto maoshlari pasaydi. Undan tashqari majburiy mehnatga jalb qilinib, o'zimizni o'sha ishimiz qolib ketar edi. Undan tashqari qog'ozbozliklar ko'p edi. Mana shu narsalarga so'nggi 6 yillarda barham berildi. Endi mana bu konstitutsiyaga kiritilgan moddalar biz o'qituvchilarni demak kayfiyatimizni ko'taryapti. Yanada ishlashga, o'zimiz ustimizda ishlab, shu ta'lim berishda jonbozlik ko'rsatishimizga turtki bo'lyapti. Rahmat. Hurmatli ekspertlar, mana doim teletomoshabinlardan talab tushadi. Bizga chuqurroq, vazmin, lekin chuqur tushuntirib beringlar. Agar biz hozir shu paytgacha to'g'risi o'qituvchilarni boshiga tushgan ko'rguliklarni aytish mumkinki, azob, uqubat, xo'rliklarni aytib nima uchun konstitutsiyamizga o'qituvchilar to'g'risida alohida bob kiritilyapti degan savolga shundagina biz javob topamiz. Bu bejiz emas, bu konstitutsiyaga bu kiritilishi bu dunyoni bir barmoq bilan sanarli mamlakatlarda men o'rganib chiqib kirdi. Bu juda ham katta jiddiy nima deydi bunga sabablar bor. Chunki millionlab mardikorlar paydo bo'lib qolyapti. 50% bola o'tgan yili Tesladan 2ga javob berdi. Bu hammamizni tashvishga solish kerak. Bu prezidentimiz buni bekorga shu eng bosh masala qilib qo'ymayapti. Buni sababi juda jiddiy. Marhamat. Quddus aka. Minbar endi sizlarga. Mana bu 1 yildan ortiq davr mobaynida mana shu yerda hamma ziyolilar ishtirok etganmiz. Konstitutsiyaga jamoatchilik fikrini o'rganib, o'zimizni takliflarimizni berganmiz. Mana bu loyiha e'lon qilingandan keyin tabiiyki qani meni qaysi fikrim o'z ifodasini topdi, kirdimi degan. Masalan, shaxsan meni o'zimdan bir 10tacha taklif berganman. Shundan 6tasi kirganidan xursand bo'ldim. U albatta meniki demayman. Chunki men kabi minglab ziyolilar shu fikrni bergan bo'lishi mumkin. Mana endi hozir
odamni bir ruhlantiradigan mana o'qib beraman. Yangi konstitutsiyamiz mana 52-chi moddasiga kiritilgan 2-chi qismini davlat o'qituvchilarning shani va qadr qimmatini himoya qilish, ularning ijtimoiy va moddiy farovonligi kasbiy jihatdan o'sishi to'g'risida g'amxo'rlik qiladi deb fikr kiritilgan. Bu albatta Milliy tiklanish demokratik partiyasi faollari bilan bir necha marta shu mavzu ustida o'ylaganmiz, gaplashganmiz. Tabiiyki boshqa partiyalardan ham shunday fikr tushgan bo'lishi kerak. Bu yerda muxtasar fikrga aylangan. Endi davlat o'qituvchining shani uchun kurashini konstitutsiyada belgilab qo'yishi bu oddiy hodisa emas. Albatta. Bu qandaydir bir qaror emas. Bu konstitutsiya bu. Endi asosiysi nimada? Buku xudo xolasa erta referendumda bütün xursandchilik bilan ko'taringi ruhmani qabul qilinar. Amalga oshirishchi. Biz amalga oshirsa o'zim ham pedagog bo'lgan uchun ko'proq pedagoglarga ham bir talab qo'ygim keladi. Baraka topkir. O'zimiz maktabda o'quvchi paytimizda ikkita o'qituvchimizni bir qandaydir jig'illashib yurganini, qandaydir orasidan gap qochganini, kelishmay yurganini ko'rganmidik, sezganmidik? Bo'lgandir ehtimol. Lekin shuni biror marta 10 yil maktabda o'qib sezmaganmiz. 5 yil universitetda o'qib sezmaganmiz. Olimlar o'rtasida raqobat bo'lar ekan, kurash bo'lar ekan degan gapni ham ijobiy qabul qilganmiz. Bu endi mana ijtimoiy tarmoqlarda hammamiz uchun juda bir nima deydi, bir ko'ngilsiz hodisa, maktabda o'qituvchilar bir-birini haliginday mushlab, ayol kishiga qo'l ko'tarib, endi uni tarqatgan odam ham juda ma'naviyatsiz odam, gapni ochig'i. Uni o'sha joyida hal qilish kerak, chunki bugun ijtimoiy tarmoq bitta viloyatniki yoki bitta joyni ko'rmayapti, bitta O'zbekistonniki ham bo'lmay qolyapti. Mana shu hodisani butun dunyo ko'rib ustimizdan kulyapti. Nimaga biz boshqa davlatda bunaqa hodisa ko'rmaymiz? Ustozlarni darajasiga shular baho beradi, bitta bo'lsa ham, afsuski shunaqa bo'lib qolyapti. Mana o'qituvchini urgan holatlar ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatildi. O'quvchi o'qituvchini stoldan sakrab turib tepib uryapti. Ayol o'qituvchini yana. Undan tashqari mana ota-onalar bolasiga sal pastroq baho qo'ysiz ham do'q qilib keladi. Ana. Yoki bo'lmasam biron bir bola bilan bola urushib qolsa ham o'qituvchilar sababchidek xuddi o'qituvchilarni chaqirishardi. Ota-ona qolib ketib, prokuratura o'qituvchi yuradi. Ta'til vaqtida ham o'qituvchilar dam olishga haqqi yo'q. Ta'til vaqtida ham o'quvchi biron bir jinoyat ish qilsa yoki qonunbuzarlik qilsa, ota-ona qolib o'qituvchi chaqirilardi. Endi mana shu yangi konstitutsiyada shularga barham berilishi ko'zda tutilyapti. O'qituvchi emas endi ota-ona endi mas'uliyatni bo'yniga olib, shular uchun, bolasi uchun, farzandi uchun ota-ona javob beradigan bo'lyapti. Biz shundan ham xursandmiz. Chunki bizdek chaqiriladigan hamma yoqqa o'qituvchilar edi. Buni yana ota-onalarning bitta nimasi o'qituvchi tarbiya bermayapti degan nimalarni e'tirozlarni qilishadi. O'qituvchi 45 minutda dars daqiqada darsda ta'lim beradi. U tarbiya emas. Hozirgi paytda to'g'ri ta'lim bilan tarbiyani baravar olib boryapmiz. Lekin ko'proq ota-ona berish kerak tarbiyani. To'g'ri. Shuning uchun mana ijtimoiy tarmoqlardagi bu og'riqli nuqtalarda haqiqatan ham butun shunaqa narsalar demak bor-da. Bor. O'quvchi chiqib biza tasavvur qila olmasdi. Bizan to'g'risi men boya ko'rsatuvda oldin ham aytdim. Men doim aytaman, agar domla endi urib kaltak bilan urmaydi, bir ko'pchilik deyishida bir qo'li bilan mundoq qilib qo'ysa biza o'limdan og'ir. O'sha kuni uyga kelmasdik, chunki ota-ona eshitib qolsa o'qituvchiga rahmat deb bizani keyin juda qattiq kaltakni zo'rlaydi aytay ota-onadan. Biz o'qituvchimizni ko'rsak, masalan, oldimizdan chiqib qolsa uyalib qatga qochishi bilmasdik. To'ylarda biz to'g'rilardik. Undan tashqari o'qituvchi mana ikki baho olgan yoki bo'lsa bir nojo'ya harakat qilgan o'quvchini urardi, lekin hech qaysi borib ota-onaga yetib boshlab kelmasdi. Agar aytgan taqdirda ham ota-ona o'zingda bir ayb bo'lgandirki, o'qituvchi urgandir deb o'qituvchini tarafini olardi. Hozir urmasizdan qarg'aganingizni o'ziga yetib keladi yugurib ota-ona. Endi mana men sizlardan hurmatli ekspertlar nimani bir xalq deyapti? O'qituvchilar. Xalq 99.9% xalq o'qituvchilarni nihoyatda hurmat qiladi boshiga. Endi hali zo'ravonlar, yerdan oyog'i uzilgan, hali pishqirib ketgan va ularning xotinlari asosan mana endi o'rganaman, Dildora xon o'shalar boradi.
Mana shu narsalarni bartaraf qilish uchun butun dunyoda keskin qonunlar bor. Amerikada mana bu hammasi o'rganib. Aksariyatda qamoq jazosi, chunki o'qituvchi imperator darajasida hurmat qilinadi, masalan, butun dunyoda. Chunki millat tarbiyachisi. Shuning uchun bugun mana shularni aytib, shularni qat'iy bartaraf qilish yo'lini konstitutsiyamizga kiritilyapti. Undan keyin shu qonunlar qabul qilish kerak. Mana sizlar mas'ullar ham shuning uchun kurashishimiz kerak. Hammani kuchi o'qituvchiga yetadi. Mana shu ko'cha supurgan ham o'qituvchi, sizlar aytmasalaringda. Yo'q, u xor bo'lmagan bo'lsa, paxta teradi, pilla teradi. Hozir ham o'shalarning ongidan rahba ba'zi mahalliy rahbarchalarning ongidan ketgan yo'q. Bor, tarqat deydi. Hadisa u bechoralar oylik oladi-da. Ozgina oylik, oyligidan ushlab qoladi, mahrum qiladi. Mana nimaga, nima haqida gap ketyapti? Marhamat. Hozir, hozir ustoz. Konstitutsiyada aynan shu o'qituvchilar bilan bog'liq moddalarni kiritilishi shu soha vakillariga bo'lgan munosabatni keskin o'zgarishga olib keladi deb o'ylayman. Mana hozir juda ko'p gaplarni gapirishdi. O'qituvchilarni shu 7 yil, 6-7 yil orqaga nazar tashlaydigan bo'lsak, bahor faslidan boshlab, bahor faslidan boshlab ularni ishlari paxta dalalarida o'tib ketardi. Qara, bilasizmi Quddus aka, misol uchun matematika o'qituvchisini oladigan bo'lsak, haftada 5 soat dars o'tadi. Bu 1 yillik yuklamasi 170 soatga to'g'ri keladi. Endi misol uchun sentyabr oyi keldi, 3-sentyabrdan o'qituvchilar shu o'zimiz aynan mana 7 yil oldin ham paxta yig'im terimiga chiqib ketardik dekabr oxirigacha. Hatto shaharda ham. Ha, ana endi tasavvur qiling, sentyabrdan dekabrgacha bo'lgan mana shu yuklamani qachon bolalarga yetkazamiz? O'zi bitta darsni o'zi xaritalarga bo'lingan. Bitta dars 45 minut darsingiz, 5 minut kirish qismi, hattoki 45 minut dars xaritalarga bo'lingan. Necha soat dars qolib ketyapti? Ularni uzviylashtirib, 3ta darsni bitta dars qilib yoki bo'lmasam, bo'linadigan ingliz tili darslari bor. Bitta darsni bitta o'qituvchi ikkalasini qo'shib o'tadi, ikkinchisi paxta dalasiga chiqadi. Qani endi bilim? Qayerdan olsin bolalar? Bolalar bilim oladigan davrda o'qituvchini o'zi yo'q-ku. Yoki bo'lmasam o'qituvchi bilim agar o'qituvchiga sharoit qilib bersangiz, u haqiqatdan ham bolalarga bor budini beradi. Hamma nima deydi? Beradigan ta'limini berish kerak. Nafaqat buni qo'ya turaylik. O'zbekistonda jahon miqyosida ham o'rni tushib ketdi. Hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, testlardan baho ola olmaydi o'quvchilar. U yetarli bilimni olmasa, qayerdan baho oladi? To'g'ri. Ana endi aynan konstitutsiyaga kiritilgani bu juda ham bir olamshumul bir tarixiy voqea bo'ldi. Ana endi o'qituvchilar o'qituvchiligini qiladi, ta'limini beradi va kerakli natijalarga erishiladi. Biz hozir aynan shu natijani kutib turibmiz. Ana shu Ostonada turibmiz. Mana bu ko'rsatuvni butun O'zbekistonimizni chekka-chekka qishloqlarida ham ko'rishyapti. Konstitutsiya o'zi nima? Konstitutsiya bu jamiyat, shaxsa, davlatning o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni shartnoma desak ham bo'ladi. Shartnoma degan narsa bir qonunlashtirishdi. Endi konstitutsiyada agar bilsanglar, eski konstitutsiyamizda davlat, jamiyat va shaxs tamoyillari bor edi. To'g'ri. Mana bu yangilanayotgan konstitutsiyamizda shaxs, jamiyat va davlat tamoyiliga o'zgartirilishi bu katta ahamiyatga ega. Bu degani nima? Insonning shaxsning munosabati eng yuqori o'ringa qo'yilyapti. Shu mana o'zim pedagog muallim bo'lganligim sababli biz ham yangilanayotgan konstitutsiyaga juda ham ahamiyat bilan juda har bitta moddalarni o'rganyapmiz, o'rganib ham chiqdik. Bu ta'lim sohasiga kiritilgan o'zgarishlar juda ham bizni xursand qildi. Mana ustoz aytganlaridek, oldin o'qituvchining sha'ni, qadr-qimmati, hurmati haqiqatda yerga urilgan, oyoq osti qilingan. Mana portallarga chiqib ketildi, o'qituvchini shu qizini yoki o'g'lini ozgina qattiq gapirib qo'yganiga o'qituvchi nima? Dars 45 minut dars. Uni ma'lum bir qismi haqiqatda ustoz aytganlaridek uyga vazifani so'rash bilan o'tiladi. Ma'lum bir qismi uyga vazifa mustahkamlanadi. Ma'lum bir qismi yangi mavzuni tushuntirilib, ozginada yana bitta qismi yangi mavzuni mustahkamlab, keyin o'quvchini baholanadi. Shu jarayonda biz mana zangor ekran orqali ko'rib turgan ustozlarimiz, ustozlar buni juda ham yaxshi biladi. Bizning dars jarayonimiz tarbiya bilan o'tib ketyapti. Tarbiya faqat ilm berish u tomonda tursin, tarbiya. Yaxshi o'tir, nimaga gapirasan, nimaga bir-biringni so'kasan, nimaga u, nimaga bu. Mana endi yangilanayotgan konstitutsiyamizda
farzand tarbiyasi ota-ona zimmasiga majburiyat qilib yuklatildi. 100% yuklanish kerak. Ota-ona tarbiyasini bersin farzandiga. Ustoz o'zini ilmini bersin, bilimini bersin yosh avlodga. Dildoraxon, o'tgan galam aytdingiz. Endi hozir ko'rsatuvdan chiqib kelyapsiz. Men juda ham bir hayron qoldiradigan narsa, biz bugun endi ko'rsatuvimizni nihoyasida shunday qaroriga kelamizki, tarixiy imkoniyatdan foydalanib, endi men o'zim shaxsan Rustam aka shu o'qituvchilarni qadri uchun ikki qo'llab ovoz beraman. Chunki meni farzandlarimni, nabiralarimni men o'qitmayman. Shular qanaqa bilim bersa, men ingliz tilini o'rgata olmayman-ku, matematikani ham o'rgata olmayman. Shuning uchun bularni oliy darajada maqomini ko'tarib qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa yo'l yo'q. Shuning uchun hozir bitta narsani so'ray, o'tgan galam aytdingiz, mana hamkasbingiz aytdi, o'qituvchi haq gapni gapiradi. Bu qanaqa endi bir meni farzandim ko'chada bezorlik qilsa, ichki ishlar xodimiga tushsa, u birovni xotini bo'lgan, kelini bo'lgan o'qituvchilarni idoralarga chaqirib so'roq qilinishi bu absurd-ku. Bu muqaddas ona, bu uni ham oilasi bor, uni yuragi yorilib ketmaydi uni chaqirib. Mana shuni bunga shunaqangi bir chek qo'yishimiz kerakki, jamoatchilik nazorati bilan konstitutsiyamiz qabul qilinsa, xudo xohlasa, u har kimni xohishi, men o'zim shaxsan ovoz berishim sabablarini bilaman. Bunaqa narsalarga chek qo'yib, boshdan aytib qo'yay, endi millatimizni farzandlarini oliy darajada bilim berishdan boshqa yo'l yo'q. Shunga erishishimiz kerak. Buning uchun hech nimadan qaytmasligimiz kerak. Hozir xudoga shukr shunaqa siyosat olib borilyapti-ku. Haligilar chekinyapti-ku. Rahmatlantirilyapti hozir. Marhamat. Rahmat. Avval eshitmadim. Avvalambor to'g'ri aytib o'tdingiz, buni har doim bu ta'lim bo'yicha juda ham katta e'tiborligi, muhtaram prezidentimiz o'zlarini tashabbuslari, o'zlarini e'tiborlari, e'tiroflari bilan mana shu oxirgi 2 yil, 3 yil ichida juda ham ta'limga e'tibor katta berilyapti. Biz pedagog xodimlar, o'qituvchilar bundan juda ham mamnunmiz. Hozir ekspertlar aytib o'tishdi, majburiy mehnat, ta'limdan tashqariga holatlar bo'yicha ham o'qituvchilarni chalg'ib qolganligi, bular mana bu oxirgi yillardagi holatlar. Lekin mana hozirgi kunda bunga ham biz juda ham xursandmizki, ta'limni birinchi o'ringa chiqarilganligi hamda yoshlarga, kelajak avlodga e'tibor berilayotganligi. Binobaran o'qituvchilarni maqomini maqom darajasiga konstitutsiyamiz yangilanayotgan konstitutsiyamizni 52-moddasida e'tirof qilib, konstitutsiyada maqom darajasiga berilganligi. Bu ham bo'lsa, demak, o'qituvchilarni qadr-qimmati, obro'si, shanini kafolatlab qo'yilishi qonunga kiritilganligi deb bilamiz. To'g'ri aytingiz, hozirgi kundagi o'qituvchilar nafaqat ayol o'qituvchilarimiz, erkak o'qituvchilarimizni kamayib ketganligi oxirgi kunlardagi buni ham aytsak bo'ladi, chunki obro'sizligi birinchi navbatda, keyingi navbatda o'quvchilarni hozir aytib o'tdilar, to'g'ri og'riqli nuqtamiz, bizni o'quvchilarning ota-onasi faqatgina maktabga tashlab qo'yganligi og'riqini, hamma og'irligini. Buni lekin 2022 yil avgust oyida 246 vazirlar mahkamasining qarori bor. Bunda odob axloq qoidasi, buni men har doim aytib o'taman, ota-onalarga ham, o'qituvchilar ham tanishgan, o'quvchilar ham tanishgan. Bundaki o'quvchini maktabga kelish tartib qoidalari, odob axloq, yurish turishi, uning muomala madaniyati, ta'limga e'tibori hamda ota-onaning 11 yillik majburiy ta'limga o'zini majburiyati, mas'uliyatini his qilishi. Bu aytib o'tilgan, lekin buni ongli ravishda ota-onalarga singdirib borishimiz kerak. Chunki hozir biz maqom darajasiga qonunga kiritilgani bilan uning ota-onalar ongli ravishda uni o'zligiga e'tibor qilib, o'zligiga buni olishmas ekan mas'uliyatini. Bu holat mana kechagi bo'lgan holat ijtimoiy tarmoqlardagi, to'g'ri bu birinchidan aytib o'taman, o'qituvchilar orasidagi nosog'lom muhit borligi, o'tdagi mayli maktab ma'muriyati, to'g'ri kimnidir bizni muhokama qilishga haqqimiz yo'q, lekin bu ayanchli holat har bitta o'qituvchiga tegan o'q deb bilsam bo'ladi, aytsam bo'ladi, chunki erkak kishi baribir ayol kishiga qo'l ko'tarilishi qonun qabul qilindi-ya yaqinda. Albatta, shuni bilib turgan holatda ayol kishiga qo'l ko'tarishni o'zi juda ham ayanchli holat, ko'rgan odam juda ham bundan xafa bo'lib ketadi, kelgan ayol kishini kaltaklanishi bu ham bo'lsa obro'sizlanishiga keltiradi.
ota-ona ko'rib, bar buni hamma ko'rayapti. O'quvchilar ko'rayapti. Yo, birovni xotinini, birovni onasini boshqa erkak urush bu vahshiylik, bu johillik, buni haqqimiz yo'q. To'g'rimi? Bizning millatimizga ham to'g'ri. Millatimizga ham to'g'ri kelmaydi. Albatta. Shuning uchun biz hammamiz mana xodimlar, pedagog, o'qituvchilar, ayol kishi bo'lib turib, ayollar nomidan ham aytaman, bunga qanaqadir qonun anaqasidan tarafidan qonun doirasida chora ko'rilishi, uni keyin ommaga ko'rsatilishi juda ham. Biz endi hozir endi surishtiruv ishlari olib borilyapti ekan, menda bir qator manbalar bor, vaqt qizg'inyapti, Amerika, Kanada hammasida qamoq jazosi. Hammasida juda katta jarima. Qamoq jazosi. Biz umid qilamiz. Tez-tez mana shunaqa zo'ravonlar, qonunbuzarlar u Xorazmda bo'ladimi? Yoki 13 yashar qizni zo'rlagani bo'ladimi? Uzun tumanda bo'ladimi? Qonun ustuvorligi bo'yicha ularga nima deydi? Nima deydi? O'sha jazo tayinlab elga oshkor qilinsa, darrov ko'pchilikni ko'zi ochiladi. Lekin shu tez vaqt soati bilan deyiladi-da, keyin odamlarda biz endi kutib qolamiz. Qat'iy o'sha qonunda berilgan jazo ko'rilsa, hammamizga shu Rustam aka ibrat bo'ladi. Bu yerda bir narsaga alohida e'tibor berishimiz kerak-da. Shaxsan men 30-aprelda juda kutib o'tiribman. Mana shu qabul qilinadigan konstitutsiyamiz. Ayniqsa o'qituvchining maqomi fundamental darajada mustahkamlanyapti. Nima uchun? Agar biz konstitutsiyada buni fundamental darajada mustahkam qila olmasak, boshqa qonunlarni biz o'qituvchini himoya qiladigan darajada qabul qila olmaymiz. Chunki boshqa qonunlar shu konstitutsiyaga asoslanadi. E'tibor beringda qarang. Mana maktab, mana pedagoglar shu yerda qatnashyapti. Maktabda prinsip bor. Ta'lim teri tarbiya. Ta'limni birinchi o'ringa qo'ygani, ta'limi yo'q odamga tarbiyalash qiyin bo'ladi. To'g'ri. Buni men to'g'ri tushunishimiz kerak-da. Biz shu vaqtgacha mana prezident tashabbusi bilan shu narsaga e'tibor bergani, biz xalqimizni savodsiz qilib qo'yish xavfi tug'ildi. Agar biz o'qituvchining maqomini eng yuqori pog'onaga ko'tarmasak, xalqimiz savodsiz bo'lib qolishi hech gap emas. Mana e'tibor bering. O'zi umuman ijod qilishda, ta'lim olishda, bilim olishda, ilm olishda 3ta ketma-ketlik bor. Birinchisi ta'lim. Chunki ta'limi yo'q odam bilim ola olmaydi. Alifboni, kara-karani bilmagan odam bilim ola olmaydi. Bilimi yo'q odam esa ilm qila olmaydi. To'g'ri. Mana shu biz fundamental asos deganim, shu konstitutsiyaviy buni mustahkamlanishi biz bog'chadan va maktabdan o'sha ta'limni konstitutsiyaviy mustahkamlab qo'yishimiz kerak. Biz mana shu perdachaga kelguncha ham undan oldin ham xorij tajribasini o'rgandim. Finlandiya, Germaniya, Yaponiya, ularda shunaqangi qarash borki, birinchi navbatda farzandlariga ta'lim beradigan o'qituvchini maqomini va hurmatini, obro'-e'tiborini birinchi o'ringa qo'yyapti. Chunki undan ta'lim oladigan bolalar hali hech kim emas ular. Hali ta'lim olib bo'lmadi ular. Kim ta'lim beradi? O'qituvchi unga ta'lim beradi. Qarang-da. Asos qilyapti. Men bitta misol keltiraman, buni sizlar ham o'qigansizlar. Angela Merkel, o'sha sobiq kansleri Germaniyadan unga talab qilib chiqadi. Biza deydi, oyligimizni ozgina ko'taring. Boshqa qiling, mana o'qituvchilarning oyligi shuncha ekan deydi-da. Shunda Angela Merkel aytadiki, qanday qilib sizlarni o'qitgan o'qituvchidan sizlar ko'p yuqori oylik olishlaringiz kerak. Uyalmaysizlarmi deydi. Qarang deyapti. Bu yerda hozir mana shu konstitutsiyada ham iqtisodiy, ham maqom jihatidan ham obro'-e'tibor jihatidan o'qituvchini birinchi o'ringa qo'yyapti. Shuning uchun men demoqchimanki, ham iqtisod deganim, mana prezidentimiz aytayaptiki, 1000 dollargacha oylik tabaqalashgan. Hozir mana televizorda ko'ryapsizlar, 1000 dollar olib, o'sha oylik mana o'qituvchilik faoliyatini amalga oshirayotganlar bor. Nima uchun? Bir tomondan o'qituvchini o'zini ustida ishlashga
majbur qiladi. İkinci tomoni onun moddiy imkoniyati onu o'ylantirmaydi. O'ylantirmaydi. Ana shu bilan qo'shib olib va yegan og'iz uyolar deydi-yu. Olgan oyligiga nisbatan o'qituvchilarni oyligini mana bosqich-bosqich ko'tarib kelyapmiz. Ana shunday bo'lgandan keyin shu ta'limini olgan o'quvchilardan 3-chi renessans chiqishi hech gap emas. Masalan, men hozir ketma-ketlikda gapirib o'tyapman-da buni. Demak, buning asosini konstitutsiya tashkil etishi kerak. Mana shunga juda katta e'tibor berilgan. Juda katta e'tibor. Bizani mana hozir men ana qildirtiraman. Vot. Bizani ham maktabda Quduz aka sizni ham o'qituvchilar urushgan. Albatta. Uyga borib aytishga uyalardik. Chunki uyga borib aytsak, o'zimiz uydagilarni ham tayoq yedik. To'g'risida mana To'lqin aka, bu real voqeani. Biz o'qituvchining maqomini, obro' e'tiborini shu darajaga ko'tarishimiz kerak. Shu darajaga ko'tarishimiz kerakki, o'qituvchilik faxrli kasb sifatida odamlarning orzusiga aylanish kerak. Oldimizda o'qituvchi bo'lamiz derdi. Bu ko'tarinki gap emas. Men professor bo'lib shu darajaga yetishimga birinchi navbatda o'qituvchim sababchi bo'lgan. To'g'ri. Men shu shularni ta'limi, shularni o'rgatishi, metodikasi, maslahati shularni singdirgan. Men o'zim bilmagan holda shularni olganman. Shuning uchun mana shu darajaga yetdikki, buni fundamental asosini qaytarib aytaman, o'sha konstitutsiya mustahkamlashga juda bir ehtiyoj sezilib qoldi-da, shuning uchun ham bu Rustam aka, siz iqtisodchisiz, kelajakda albatta bu yalpi ichki milliy mahsulotga bog'liq, lekin o'sha o'qituvchi ham professor oladigan oylikda chet eldagiday nimaga ularga eng ko'p oylik beradi? Chunki millatni tarbiyalaydi. Ular millatni tarbiyalaydi. U biza tarbiyalamaymiz, o'qituvchi ta'lim beradi, marhamat. Shuning uchun buni ham kun tartibida bor, xudo xolasa. Marhamat. Siz o'zimni bir faoliyatimda, hayotimda bo'lgan marhamat. Misol aytmoqchiman. Ancha yillar endi juda ko'p bo'lmadi, shu Toshkent shahridagi maktablarda huquq fanidan dars berardim. Va men hozir aytmoqchi bo'lgan gapim, ko'p o'qituvchilarda dardi deb o'ylayman. Shunaqa topshiriqlar bo'lardi, shu mahallalarni tozalashga, podyezdlarni tozalashgacha o'quvchilar bilan birga borganmiz-da. Farroshlik ham yaxshi kasb, lekin uni ham egasi bor-da. Shu paytda o'quvchilarni borsak, menga eng qiyin bo'lgan shu yurak teshiradigan savol berardi-da. Ustoz, mana siz huquq fan o'qituvchisiz. Endi mana biz keldik, o'quvchilar, ustozlar shu yerlar tozalab, o'zi tozalash kimmi, hali vazifasi? Bizni shunga majburiyatimiz bormi degan savollar berardi. Bu eng og'riqli savolda. Bizda huquq fani o'qitiladi, maktabda huquqshunoslik fani, konstitutsiya 9 sinfda to'liq o'qitiladi. O'sha har bitta darsni tushunish jarayonida endi o'quvchilar tahlil qiladi baribir. Hayotda boshqacha vaziyatni ko'radi, biz keyin u kitobda boshqacha narsani gapiradi. Eng qiyin bo'lgan narsa o'ylayman shu o'quvchini o'quvchilarni oldida o'sha ustozlarni qadr qimmatini, hayotdagi qadr qimmati bilan o'sha aslida bo'lishi kerak bo'lgan qadr qimmatini farqini tushuntirib berish nihoyatda qiyin bo'lganda. Va o'ylaymanki, men yangi konstitutsiyani ham rahmat sizga o'xshagan martlar qolgan o'qituvchilaringiz uchun tahlil qilib chiqqanimizda kasblar ko'p, hammasini hurmat qilamiz, lekin men o'ylayman, eng katta maqom, eng katta bu yangi konstitutsiya deganlar o'qituvchilar bo'ldi deb o'ylayman, chunki aynan shu o'qituvchilik kasbini alohida bir moddaga konstitutsiya ko'rsatib, uni darajasini ko'rsatib qo'yilishi, o'ylaymanki, mana bizni tizimda 700 mingdan ortiq pedagoglar faoliyat ko'rsatadi. Hozirgi kunda juda katta bizga berilgan ishonch, baho deb o'ylayman. Bayar Rustam aka, men ham o'ylayman-da, endi ko'rsatuvni oldin. Endi mayli, hamma sohalar, boblar juda muhim, lekin bitta o'qituvchilarni jamiyatda toptalgan maqomini oliy darajaga chiqarish uchun ham konstitutsiyani yangilash kerak edi. Chunki boshqa iloji yo'q, chunki ongi haligi o'qituvchiga ish buyurib, uni yugurdakka, tekin mardikorga aylantirish mahalliy rahbarchilarni qoniga singib ketgan. To'g'rimi? Ha, prezidentimiz aytdi-ku, paxtaga chiqarmayman. Yep, bajarilmasa bajarilmasin desam ham menga qarshi chiqdi. Paxtani kim teradi, qarang? Millionlab bolalar qullarga o'xshab, savodsiz bo'lib, mardikor bo'lib qolsin. Qani paxtadan ko'zi kosamiz oqarmadi-ku? To'g'rimi, noto'g'rimi? Aksincha juda katta yo'qotishlar bo'ldi. Rahmat. O'zim faoliyatim davomida gapirmoqchiman. Haqiqatan ham uzoq yillar kutilgan bu qaror, qonun, ya'ni ancha o'qituvchilar bu borada jon kuydirishdi, ijtimoiy tarmoqlarda bong urishdi. 2014-yil Andijon viloyatida
O'sha maktablar faoliyatini o'rganish jarayonida Izboska tumanida bo'lganda müdür bilan ketyapmiz. Shu jarayonda viloyat tuman hokimi telefon qilib qoldi. Ana. U o'zi dardi bilan ketyapti. Dardi uni qizi turmushga chiqyapti, to'yiga bora olmayapti. O'zini qizini. O'zini qizini to'yiga bora olmayapti. Uni ustiga tuman hokimi telefon qilyapti-da, nima namunaviy uylar qurilyapti, 40 ta o'qituvchini olib bor. O'sha paytda o'zida o'sha müdürni ko'rib, ko'zida yosh chiqqan ko'rib, menda qanaqadir qo'limdan hech narsa kela olmasligini ko'rib, juda ham bir o'qituvchilarga nisbatan to'g'risi nima bo'lib ketdi. Men bu qarorni qabul qilinishi qonun, masalan, konstitutsiyada aynan o'qituvchini maqomini, uni obro'yini oshirish bo'yicha qabul qilinayotgan modda haqiqatan ham bizlar uchun zarur edi. To'g'ri. Hozir mana shu narsa qabul qilinsa, xudo xolasa o'qituvchilar ancha o'zini erkin his qiladi. Xudo xolasa biz ham bu borada o'qituvchilarni obro'yini oshirish bo'yicha ham o'sha maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi bor harakatini amalga oshiryapti. Bu borada aynan Hilola O'ktamova tomonidan ham kecha o'zlari bayonot berdilar. Aynan har bitta o'sha o'qituvchiga nisbatan bo'layotgan qo'pollikka har bir nimada ishchi guruh o'rganilyapti va faoliyati tegishli huquq tartibot idoralariga taqdim etib borilyapti. Bu hozir aynan konstitutsiyada qabul qilinishi yana ham bizaga kuch beradi va ishonch beradi va imkoniyat beradi. Keyinchalik biza yana ham bu narsani nazorat qilish uchun imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Mana qarang qanchalik hayotiy gaplar. 40 tane fonga olib borib qo'y degan, tozalashganmi yo? Yo'q, u yerda men o'zim shaxsan borib ko'rgan paytim lomni olib, ular o'sha nimalarni betonlarni buzib, to'g'irlab chiqayotganligini o'zim guvohi bo'lganman. O'qituvchimi? 40 ta erkak o'qituvchini top degan, 40 ta erkak o'qituvchini topishda u payt imkoniyati ham yo'q edi, chunki 2014-yillarda aynan ayol o'qituvchilar ko'proq edi. Aynan o'sha 2016-yildan keyin oylilar oshishi, keyin o'qituvchilarga berilayotgan e'tibor natijasida aynan o'qituvchilar erkak o'qituvchilarni ham qaytishiga ancha sabab bo'ldi. U paytda erkak o'qituvchini topish ham bo'lmaydi. O'sha paytda müdürni o'zi 40 ta o'qituvchini qayerdan topaman degan savol o'ziga ham bir nima bo'ldi-da. Shu ko'rgan paytim ko'zda yosh chiqib ketdi-da, qanday topaman degan savollar o'ziga berdi. Mana shunaqa bizga juda ham to'g'ri-da. Qarang, bu nihoyatda zarur. Sizlarni orzu, nima deysiz, sizlarni dodlaring endi konstitutsiya darajasiga yetib bordi-da. Endi buni xudo xolasa bunaqa narsa 30 apreldan keyin ovoz bersa, xalq o'zi biladi, takrorlanishiga biz hech qachon yo'l qo'ymaymiz. Marhamat, qisqacha reklamamiz bor, keyin xulosalarga o'tamiz. Jonli efirga o'tdik, marhamat. Marhamat. Mazkur qabul qilinishi kutilayotgan konstitutsiyamizda yana bir o'ziga xos tomoni bor. Bu har bitta oilaga to'g'ridan-to'g'ri kirib boradigan maktabgacha ta'lim tizimi bor. Ya'ni maktabgacha ta'lim tizimi mazkur konstitutsiyada birinchi bor tilga olingan va uning kelgusida rivojlanishi, uning shakllari, davlat va nodavlat turlarining shakllanishini davlat qo'llab-quvvatlashi belgilab qo'yilgan. Nimaga bunga urg'u beryapman? Sababi bugungi kunda aynan mazkur ta'lim bosqichining eng ilk bosqichi bo'lgan ta'lim, maktabgacha ta'limda 150 mingdan oshiq pedagoglar faoliyat yuritadi. Bundan tashqari 22 mingdan oshiq nodavlat sektor vakillari mazkur sohada ish faoliyat yuritadi. Bu narsa ham konstitutsiyada yana har bitta oilaga kirib borib, ularning farzandlarining kelgusida qanday inson bo'lishi avvalambor bugungi kundagi maktabgacha ta'lim tarbiyat bosqichi davriga bog'liq. Konstitutsiyada aynan shu kafolatlanyaptimi? Bu kafolatlanyapti. Yangi konstitutsiyamizda birinchi bor maktabgacha ta'lim va tarbiya tushunchasi kiritildi. Bu ham mazkur bosqichda, bu bosqichda ishlaydigan 150 mingdan oshiq tarbiyachilarimizning mehnatining bir qadrlanishi, ularni kelgusida ham pedagog sifatida ulug'lanishining kafolati sifatida qabul qilsak bo'ladi. Chunki nimaga shu holatga tushdik? Qisqa qilib aytganda, maktabgacha ta'lim tizimi barbod bo'lib, 7% u ham raqamda 7%, aslida u ham yo'q edi. Ana shuning uchun bolalarimiz ilmsiz qolib ketdi-da 5-7 yoshgacha. Marhamat. Bu ham juda katta narsa bo'layapti. Buni ham
sizlar uni juda chuqur tushuntirishimiz kerak. Bu hozir necha foizga yetdi? Bugungi kunda qamro 70%. 27% edi 2017-yilda. Etib ko'rsatilgan juda katta e'tibor natijasida 3-7 yoshli bolalarning bugungi kunda 70% aynan maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olingan. Xudo xolasa 100% bo'ladi yaqin yillarda. Albatta. Yana bir hayajonli yigitimiz ham bitta gapirsin. Gender tenglik deydi. Ta'lim sohasidagi ta'lim sohasi vakillarini o'zini asosiy ishidan chalg'atilishi, paxtaga yoki boshqa mehnatga ta'siri faqat bu zarar ta'lim sohasini aynan ishlayotgan pedagoglarniki bo'lmaganda, ya'ni auditoriyada o'tirish kerak bo'lgan bola dars olmaganligi uchun o'sha davrni avlodlari hozir ular ishchi kuchi bo'lib shakllanganda va ular hozir jamiyatda kadr sifatida. Endi hozirgi kundagi olib borilayotgan islohotlarni tom ma'noda zamonaviy, zamon talabiga, dunyo talabi darajasida qilish uchun bizga kadr muammosi va o'sha narsa hozir og'riqli kadr yetishmaydigan muammoni asl tub mohiyati aslida o'sha ildizi o'sha o'qituvchi auditoriyadan ajralgan, auditoriyadan ajralgani evaziga o'quvchi yetarlicha malaka ololmayapti va biz hozir ham o'sha narsani ertaga mana referendumdan keyin konstitutsiya tomonidan qonun tarzida belgilangandan keyin ham ta'lim sohasidagi islohotda juda katta jamoa ishlaydi, juda katta kontingent va buni birdaniga to'g'irlab bo'lmaydi. Chunki bu ertaga ma'lum bir bo'shliqlar bor, buni to'ldirish kerak. To'g'ri aytasiz. Va buni qilish uchun avvalambor o'qituvchilar endi o'zlari davlat tomonidan himoya qilingan mas'uliyatni his qilgan holatda o'qituvchi endi ikki barobar o'z ustida ishlashi kerak. To'g'ri aytasiz. Ya'ni biz ma'lum bir bo'shliqni tashlab o'tib keta olmaymiz. Endi o'shani to'ldirishimiz uchun yetarlicha o'z ustimizda ishlashimiz kerak. Agar o'qituvchi o'z ustida ishlaydigan bo'lsa, o'sha moddiy qo'llab-quvvatlanish uchun belgilangan kriteriyalar bor, o'sha kriteriyalarga talablarga javob beradigan bo'lsa, u oylik maoshini yetarli darajada qilib olishi mumkin. Faqat bunga endi o'qituvchi biz shu paytgacha bo'ldi, endi kelajakda nima qilamiz degan narsani hozir qo'yishimiz kerak. Chunki o'tmishda shunaqa bo'ldi. Biz yaxshi ishlay olmadik, yaxshi ta'lim bera olmadik. Endi mana oxirgi 6 yilda ancha bu sohada kecha referendumdan oldin ham bu islohotlar boshlangan, yangi vazirliklar tashkil qilingan, o'qituvchilarni bosqichma-bosqich oyligi, oyagi ijtimoiy himoya xat hujjatlardan tiyilishi, kamaytirilishi. Endi bu yog'iga bu bo'shliqni to'ldirish uchun mavjud hozirgi kontingent o'qituvchilar va 700 mingdan ortiq pedagog xodimlar, maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachilari hozir bu sohada o'z ustida ilg'or tajribalar o'rgangan holatda ikki hissa harakat qilish kerak. Va shuni evaziga biz ma'lum yaqin kelajakda yetarlicha kadrlar bazasiga ega bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Chunki endi hozir juda ham to'g'ri aytdingiz, hammamiz o'zimizni, hammasi o'zimiz ustida ishlash kerak, tinimsiz boshqa iloji yo'q. Hozir endi zamonaviy IT texnologiya asri salgina kechagi bilim bilan ham bizni orqada qolib ketishimiz mumkin emas. Eng kuchli avlodni o'qituvchilar tarbiyalash uchun millat uchun mas'ul ekanligini his qilish kerakda. Bu ham juda muhim masalada. Bizdan birorta endi mardikor chiqishga yo'l qo'ymasin. Bitta narsasi bor. O'quvchi o'z nomi bilan o'qituvchi bo'lib qolish kerakda. Bolalar o'ziga kerakli ma'lumotlarni qandaydir internet saytlardan emas, aynan o'qituvchidan o'rganish kerak. Buning uchun o'qituvchi zamonaviy bilimga ega bo'lish kerak. Zamon bilan hamnafas bo'lish kerak. Juda ko'p rivojlanib ketyapti zamon. Ana o'shanga yarasha bilimli. Hozirgi kundagi mana shunday o'qituvchilarimiz o'z-o'zidan umumta'lim fanlardan 20%dan 50%gacha ustama olishyapti. 1000 dollarlik oylik qachonlardir o'qituvchi uchun orzu edi. Orzu edi. Faqatgina hozir o'z ustida ishlagan o'qituvchi mana 20%dan 50% ustama olishyapti. Har oy oyligiga 50% ustama qo'shib beriladi. Sekin-sekin rivojlanib 1000 dollarga yetyapti o'qituvchining oyligi. Juda yaxshi aytdingiz. Hozirgi yoshlar internetdan ko'ra ustozga ko'proq ishonadigan bo'lish kerak. İnternet ehtimol ishonchsizdir yoki xato ketgandir. İnternetdagi savolni ustozdan bilib, shuni to'g'riligini bilib olish kerak. Buni chora aytganingizda ustozlar ko'p o'z ustida ishlash kerak. Ko'p kitob o'qish kerak, ishonchli manbalar o'rganish kerak va hech qachon o'quvchini oldida aytaylik mulzam bo'lib qoladigan holatga tushmaslik kerakda. Shuning uchun mana juda to'g'ri aytdingiz. Xona hozirgacha e'tibor qilsam 10 yil maktabda, 5 yil universitetda o'qitgan ustozlarim mana ko'pchiligi xudoga shukr hayot
ko'rishib turamiz, ziyorat qilib turamiz. Haligacha ularning gapi bizga bir piri komilning hikmatlari bo'lib tuyuladi-da. Hech shu ustozlarimdan bir xato gap yo bir qandaydir bir bo'sh bayov yoki bir ig'vo yoki bir hasadga oid narsa eshitmam. Ideal ustozlarni shogirdlarimizda. Endi ustoz o'ylab qolaman. O'zimiz ham ustozlarga, shogirdlarimizga ideal ustoz bo'la olyapmizmi? Xuddi ana shu savolni hamma o'qituvchi o'ziga qo'yish kerak. Shogirdlarimga men o'zimni ustozimday ustoz bo'la olyapmanmi deb o'ylash kerak va shunga loyiq bo'lishimiz kerak. Endi Mahmud Xo'ja Behbudiy aytgan ekan, ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad sizlarga vasiyat qilaman. Ularni yodda tutishimiz kerak. Ma'orif yo'lida ishlaydirgan muallimlarning boshini silangizlar. Mana shu butun xalqimizga qarata aytib ketgan o'rtadan nifoqni ko'taringiz. Endi o'qituvchilarni ham hadib tanqid qilishga tanqid balki o'rinli, noo'rinli ularni ham tushunish kerak-da. To'g'rimi, noto'g'rimi? Turkiston bolalarini ilmsiz qo'ymangizlar. Undan ham bir achchiq gap bor. Mayli, men uni ta'limi zaif millatning zaif degan so'zni o'zimdan qo'shayapman, boshqacharoq aytilgan. Buguni ham, kelajagi ham qullikdir. Qullik degani texnologik qaramlik. Shuning uchun azizlar, bu nihoyatda muhim masalani muhokama qilyapmiz, marhamat. Ijtimoiy davlat degan oxirgi paytlarda ko'p ana g'oyalar, fikrlar shunga qarab ketyapti. Shunaqa davlat qurish, shunaqa jamiyat qurish sari boryapmiz. Ijtimoiy davlat qanaqa bo'ladi, o'zini belgilarini ko'rsa bo'ladi degan savolga o'zimizni bir tushunchamiz bo'yicha fikrimni aytmoqchiman. Marhamat. Ijtimoiy davlatni bitta belgilaridan bittasi birinchi marta konstitutsiyaga inklyuziv ta'lim degan tushuncha kiritildi. To'g'ri aytasiz. Bu nima degani? Bu o'sha alohida ta'limga ehtiyoj bo'lgan, qanaqadir kasallik bilan yoki boshqa bir nogironligi bor. Nogironlik sababli o'sha o'zini davrasida o'zining tengqurlari bilan birga ta'lim ola olmaydigan bolalarni ham kafolati o'sha konstitutsiyada berilyapti. Bu nima degani? Masalan, o'zbekchilik deymiz, har doim ham masalan ota-ona o'zini bolasidagi o'sha kamchilikni tan olib, bizlarda maxsus maktablar bor, hamma sharoit davlatni e'tibori u yerda bor, lekin shuni olib berish kelmaydi. Chunki el xalqdan boshqadan baribir istihola qiladi. Mana shularga umumta'lim maktablarida sharoit yaratilyapti. O'zini tengdoshlari bilan, ulardan kam bo'lmagan sharoitda va bu yo'nalishda vazirlik o'zini ishini boshlab yuborgan. Mana o'tgan o'quv yilida biz 31 ta maktabda inklyuziv ta'lim sinflarini joriy qilgan bo'lsak, mana konstitutsiyadagi kiritilayotgan o'sha bu imkoniyatdan foydalanib keyingi o'quv yilida bunday maktablarni 230 ga yetkazmoqchimiz. Bu bo'yicha aniq rejalar va dasturlar tasdiqlangan. Bu nima degani? Bu har bitta o'sha o'zi unaqa ota-onalar doim bir qandaydir odamlardan ajralib bir shunaqa vaziyatlarga tushib qoladi-da. Mana shularni ham jamiyatni to'laqonli a'zo sifatida o'quvchilarni hech qachon kamsitmasdan o'sha o'zini tengdoshlarimdan birga o'zini mahallasida, o'zini qishlog'ida ta'lim olish sharoit yaratib beryapmiz. Mana shuni yo'l bilan davlatni ijtimoiylikni ko'rsatmoqchimiz. Endi o'sha nogironligi bo'lgan odamlarni kamsitish degan so'z bor. Ota-ona shundan sal uyaladi emas, qandaydir o'sha umuman bartaraf qilish. Albatta. Alloh taolo hammamizni har xil qilib yaratadi. Yaratganga shukr. Ertaga kim hamma har xil holatga tushib qolish mumkin. Muhtaram yurtboshimiz, mana yangi O'zbekistonda 3-chi renessansni paydo qilishimiz kerak, poydevorini dedilar. Shu poydevorda aynan 4 ta ustun. Birinchisi maktabgacha ta'lim, keyin o'rta maktab ta'limi, o'rta maxsus ta'lim, kasb-hunar ta'limi, undan keyin oliy ta'lim qo'ydilar. Demak, shu 4 ta ta'limni ta'lim maskanlarida ta'lim beruvchi ustozlar, o'qituvchilarga hech kim ularni ish faoliyatiga to'sqinlik qilmasa, aralashmasa, qarshi bo'lmasa, ustozlar o'zini ustida ishlaydi, o'sha yosh avlodga tarbiya beradi, ta'lim beradi va shu renessansda, oldingi birinchi renessansdagi allomalarimiz, al-Xorazmiylar, yangi al-Xorazmiylar, Beruniylar avlodi, ya'ni hozirgi yangi Beruniylarni vakillarini paydo bo'lishdi, nima bo'ladi? Turki bo'ladi. Ya'ni endi bizda qonimizda o'zi daholarida tomirlarimizda qoni oqayapti. Mana shu birinchi renessansda shaxmatda ham, sportda ham faqat shuni endi umumxalq qo'llaborsak bo'ldi, bu yerda hech qanaqa muammo yo'q. Birinchi renessans ham, ikkinchi renessans ham sharq allomalari hammasi vakillari mana shu renessansga nima bo'lishgan va shu 3-chi renessansda endi shularni vakillari, shularni davomchilarini chiqarishda aynan o'qituvchi murabbiylarni roli katta deb o'ylayman. Shunga oqqan daryo oqaveradi. Bitta ustozlarni endi
ko'rsatuvimizdan xulosa shu, biz xudo xolasa konstitutsiyani yangilanayotgan konstitutsiyamizga xalq ovozini beradi. O'qituvchilar o'zi har kim har bir ota-ona menimcha o'zi ongli xulosaga keldi, chunki bolasi bilimli bo'lishni istagan har bir ota-ona hech qursa mana shu bob uchun ikki qo'llab men ovoz beraman. Chunki mening nabiralarim maktabga boradi, men ularni ertaga o'qishga kirishini istayman, to'g'rimi? Ularni o'qituvchisi yaxshi bo'lsin, bilimli bo'lsin, to'g'rimi? Zo'r bilim bersin. Ana shuning uchun bitta endi ustozlarimizni otangdek ulug' degan daraja o'zi bizdan chiqqan. G'arbdan chiqmagan. Ota ana shu darajaga ko'tarish bizni butun xalqimizni burchi. Konstitutsiyaga bu muhrlanyapti. Xudo xolasa qonuniy choralar mi, qonuniy ta'sir choralari ko'riladi. Marhamat. So'zimizni Sohib Qur'on Amir Temur hikmati bilan boshlagandik. Endi Sohib Qur'on bobomizning ustozga bo'lgan ehtiromidan kelib bir she'r paydo bo'ldi. Muallim degan tomga chiqsa bo'larmish gunoh. Gar uyida o'tirsa ota bir kalom bor azaldan azal ustoz ulug' otangdan hatto Sohib Qur'on Amir Temur ham qay ustozdan olgandir ta'lim buyuk ajdod yangliq avlodni yetkazishga qodir muallim. Katta rahmat, katta rahmat. Endi bugungi ko'rsatuvdagi samimiy ishtirok uchun hammaga rahmat. Men o'ylaymanki, o'qituvchilarning qalbidagi muammolar hammasi o'zini ifodasini topdi. Xudo xolosa, Alloh nasib qilsa, muborak kunlarda turibmiz. Konstitutsiyamizga xalqimiz ongli ravishda ovoz bergandan keyin tom ma'nodagi o'qituvchilarning mavqeini oliy darajaga ko'tarish bo'yicha sayyo harakatlarimizni sobit qadamlik bilan davom ettiramiz va biz sizlarni doim qo'llab-quvvatlaymiz. Chunki biz sizni oldingizda Hazrat Navoiy aytganlaridek doimo qarzdormiz. Nima edi? Haq yo'linda kimsanga bir harf o'qitish ranjla aylamak bo'lmas ado oning haqqin 100 ganchilar. Katta rahmat. Omad yor bo'lsin. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.